Hurmatli dostlar, Sara Bola Toys'da birinchi haftaligida o'yinchoqlanishda kupon chiqqan klientlarimiz, jajji ukajonlarimiz, singajonlarimizga o'sha va'da qilingan katta-katta sovg'alar topshirildi. Qalay, sizga o'yinchoq yoqdimi? Ha. Aytqing. Transformer. Transformer. O, qaysi o'yinchoqni istaysiz? Haytiram, yasab ko'raman. Bunaqasi bor ekanligi bo'lsa menga yoqadi, avtomatik bor ekan. Sara Bola Toys o'yinchoq yaxshi ekanmi? Zar. Bu ukamiz nima yutib oldingiz siz? Mashina yutib oldim. Qalay, yoqdi sizga kayfiyat? Kel. Siz nima yutib oldingiz? Lego. Lego yoqadimi sizga Lego? Siz nima yutmoqchi edingiz o'zi? Mashina. Lego mi? Sari bola to'y sen olasizmi? Zo'r ekan, o'zi ham yaxshi, o'yinchoq o'zi ham. Siz nima yutib oldingiz? Lego. Mancha gap degani, ha? Qalay, sari bola to'y yoqdimi o'yinchoq? Nima deysiz o'yinchoq? Yaxshimi? Ha, bu o'yinchoqlardan olsin. Siz nima yutdingiz? Siz mendan biroz kichkinasiz-ku. Qani? Yaxshi. Kelinglar, xarid qilinglar. O'zingiz oldingizmi buni? Sizga nima chiqdi? Samokat. Vay, mashina chiroyli ekan-ku. O'zingiz oldingizmi Sara Bola Toys'da? Ko'rib qolib oldingizmi? Oyingiz olib berdimi? Oyma berdi. Yo, sovg'a chiqishini bilganmidingiz, bilmaganmidingiz? Instagramdan jo'natdi menga oy, mashina bo'lsa kerak. Yo'g'i, vav, zo'r chiqdingiz-ku, ha? Qale, vav, bu bolani qaranglar sovg'asini. Vav, siz nima? Qanaq? Qale, yoqdimi sovg'a? Ko'tara olyapsizmi? Ko'tara olmayapsizmi? Kim? O, vashshe, kamaz yutib olibsiz. Qayerdasiz? Zangatadanmiz. Qalay, yoqdimi sizga o'yinchoq? Sari bola to'y so'zi ham yoqdimi? Yoqdi. Qalay, xursandmiz sovg'adan? Zo'rmi? Vau, siz nima yutib oldingiz? Nima bu? Qo'g'irchoqmi? Yoqdimi sizga? Sari bola to'y so'zichi? Bu ham yoqdimi? Xursandmisiz? Keling, Mirojonmidi? Muhammadalimi? Qalay, o'yinchoq yoqdimi? Nima yutib oldingiz? Nima bu? Vau, mashinachami? Qalay, yoqdimi? Xursandmisiz? Yoqdingiz. Mana do'stlar, Sari Bola Toys'da navbatdagi o'yinchoqlarni o'z egalariga topshirdik. Sari Bola Toys o'yinchoqlarni xarid qiladi va ichidan kupon chiqsa, mana shunday katta-katta sovg'alarga ega bo'linglar. Respublikamizda barcha do'konlardan so'rashinglar mumkin. Viloyatlarda dillilik masalasi bo'yicha mana bu raqamlarga qo'ng'iroq qilasiz. Istalgan miqdorda xudo xolisa o'yinchoqlarni yetkazib beramiz. Hammangizga rahmat.